hozirgi kunda eng trendda muammo bo'lib turgan Omikron virusi yurtimizga 7-yanvar kuni kirib keldi. Yugurgilab yana professor janoblarning oldiga, ya'ni Rustam aka Nuriddinov oldilariga kelib yuzlandik. Endi bu davom etaveradimi? Endi mana shunaqa yo'q. Nima qilsa bo'ladi buni? Nima yechim bor? Fransiyada yangi shtamm aniqlandi. Sentyabr oyida bo'ladi, oktyabrda ko'payadi, noyabrda pasayadi. Keyin dekabrda bo'ladi, yanvarda oshadi degan. Xuddi shunga o'xshab turib, mana mavsumiy hozir yanvarda paydo bo'ldi, fevralda pikka chiqadi, yuqoriga chiqadi, mart oyidan boshlab turib pastga tushadi. Bu hech qachon tugamaydi. Hech qachon. Lekin bu deganda bundan vahimaga tushmaslik kerak. Mana qarang, rossiyskisi zo'r deydi. Vaksinani, masalan, amerikanskiy zo'r deydi. Ularning tabobati bizdan kuchli deydi. Nimaga biza undan ko'ra pastroqda ularda millionlab bo'lib ketdi. Ularning vaksinalari ish bermayaptimi deyman. 10 ta vaksina qiladimi, 20 ta qiladimi? Mana agarda faqat vaksina bilan shu muammoni hal qilish mumkin bo'lganda, Amerikada hal qilinardi, Germaniyada hal qilinardi, Fransiyada hal qilinardi. Antivir choyini, askaravirni, antikavirni aytilgan bo'yicha qabul qilgandan keyin u odam xohlasa ham hech qanday virusni yuqtira olmaydi o'ziga. Mana bu Omikronga ham xuddi shunaqa zarba bera oladimi? Bera oladi, 10 barobar bera oladi. Bitta askaravir yoki antivir bilan Omikronni yo'q qilsa bo'ladi. Faqat Omikron emas, keyingi keladiganini ham. Hali yana bormi? Ha, hali keladi mana Fransiyadan. Bu doim kelaveradi, haligi bolalari kelaveradi. Nevaralari boshqalar. Qachongacha bunday qilib yuramiz? Bizga odat bo'lish kerak, odat. Hech bo'lmasa baraka topgan 1 yilda 1 marta mana hozir shu misol askaravirni yo antikavirni yo bitta choyda olib turib oilada ichib qo'yinglar, shu bilan bo'ldi. Bu degan so'z dunyoda ma'lum bo'lgan xohlagan virusini olib kelsin. Yuqmaydi. Maqtanish emas boshqa. Birinchisi antivir choyi, askaravir, antikavir. Antivir choyi 10 kun oddiy choyda ichib qo'yishsa, bu degan so'z faqatgina virus emas-da, bu immunitetni ko'paytiradi, davleniyani tushiradi, haligi bosimni tushiradi, qandli diabet bo'ladigan bo'lsa, ularda haligi qand miqdorini kamaytiradi. Bu alohida mavzu. Minglab, millionlab pul bilan emas, arzimagan pul bilan bir quti narsa bilan yoki bir paket choy bilan qutulib ketishdi. Bu dahshat, bu zo'r ko'rsatkich do'stlar. Umuman haligi Covid yo'q bo'lib ketyapti. Eng qizig'i, bilasizmi qayerdan? Hindistondan. Hamma kuchli dorilar uladi. Mana Hindistondan chiqadi. Chunki Hindistonda shunaqa nima bo'lib turib, bunaqa ta'sir kurkumini Hindistondan olamiz aholiga. Qo'llanilishi natijasida hech qanaqa hozirgi paytda ma'lum bo'lgan hech qanday virus organizmga kira olmaydi, ta'sir qila olmaydi. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Jamolxon Sayfullayev. Do'stlar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Bizani uzoq musofir yurtlardan kuzatib yurgan aziz muxlislar, o'zingizlarga ma'lum yurtimizga ham hozirgi kunda dolzarb bo'lib turgan, butun dunyoni o'ylatib turgan, hozirgi kunda eng trendda muammo bo'lib turgan Omikron virusi yurtimizga 7-yanvar kuni kirib keldi. Ba'zi bir yurtdoshlarimiz bundan aziyat chekib, mana hozir kuniga o'zingizlarning xabaringlar bor, ijtimoiy tarmoqlarda yoritib borishyapti. 400, 500, hattoki 800 tagacha ham chiqdi. Shu masalalarni bir yoritish maqsadida yana yugurgilab, yana professor janoblarning oldiga, ya'ni kimyo fanlari doktori professor Rustam aka Nuriddinov oldilariga kelib yuzlandik. Assalomu alaykum. Rustam aka, yaxshimisiz? Charchab qolmayapsizmi? Siz o'msiz. Mana shu virus chiqdi degan darrov sizni eslab qoladigan bo'lgan odam. Chunki oxirgi chiqargan ixtirolaringiz, bu antivir choymi, askaravir, antikavirlaringiz juda ham zo'r. O'sha pandemiya paytida juda ham samarali effekt berdi. Ancha-muncha odam hali nima deydi, millionlab sarf qilish o'rniga shu arzimagan mana shu arzon bir vositangiz bilan qanaqa dardlardan xalos bo'lishdi. Ya'ni duoni tagida qoldingiz qisqasi. Rahmat. Oldingi videolarimizda ham qancha tashakkurnomalar keldi, shaxsan o'zimga, sizga tashakkurnomalar, kommentariyalarda ham, SMSlarda ham rosa keldi. Endi yana bir yuzlanamiz. Bu Omikron degani endi yana bunaqasi chiqibdi endi virusi. Shunga fikringizni bilaylik. Nima qilsa bo'ladi? Yana qachongacha bu davom etadi? Oldingi videolaringizda aytganingizdek har qayerda to'g'ri aytgan ekansiz. Bu davom etadi. Yana bir qishda yana bir to'lqini keladi. Xuddi oldindan bilgandek aytganingiz har qayerda shunaqa bo'ldi.
Endi bu davom etaveradimi endi mana shunaqa yo'q nima qilsa bo'ladi buni? Nima yechim bor bunga? Xo'p. Assalomu alaykum yana bir marta. Gap shunaqaki, hozir butun dunyoda vahima deydi, vahima bosib ketdi. Sababi kuni kecha Amerika Qo'shma Shtatlarida bir sutkada 1 millionta virusdan kasallangan odamlar aniqlandi. Ya'ni omikrondan. Yo'q, faqatgina omikron emas. Ular bir-birini o'rnini to'lg'izib turadi. Bitta nimasi, endi ikkinchi oladigan bo'lsak, Yevropada juda ham kuchli ko'payib ketdi. Bu yerda omikron bo'ldi. Undan tashqari eng qizig'i, hozir kuni kecha Fransiyada yangi shtamm aniqlandi. Yangi shtamm aniqlandi. Bu nima degani? Birinchidan eng avvalo mana aytadigan bo'lsak, boshqa viruslarga nisbatan olsak, mana grippni oladigan bo'lsak, gripp virusi aniqlanganiga 100 yil bo'ldi, 100 yildan oshdi. 1919-yilda aniqlangan. Hozirgacha ketgani yo'q. Lekin ularda doimiy ravishda bir 10-15 ta atrofidagi shtammlari doimiy ravishda takrorlanib A shtamm, B deyiladi. Sharoitga qarab, vaqtga qarab turib har yili bu mavsumiy deymizmi, sezonni deyiladi-ya, odatda esingizda bo'lsa, qish paytlarida, havo sovigan paytida vujudga kelar edi mikron. Unga tayyor turar edik, dorilarimizdan bor. Ulardan farqli o'laroq, farqli sifatida hozirgi Covid, ya'ni koronavirus bu mavsumiy emas ekan, bu yil davomida bo'lyapti. Unga farqi yo'q, bahormi, yozmi, qishmi, kuzmi. Mana shu bilan farq qilyapti-da. Endi buni orasida o'z-o'zidan viruslar doimiy ravishda yangi shtammlar paydo bo'lib turadi. Asosiy virus asosida bu doimiy rivojlanib ketadigan, endi bir qismi xavfli holatdagisi, bir qismi yengil holatda aytadi. Mana shu davr mobaynida biz tahlil qilib o'tgan yili aytilgan, tahlil qilinganda 4 marta, bir yil davomida 4 marta bo'lyapti. Mana 3-inchisi mana sentyabr oyida bo'ladi, oktyabrda ko'payadi, noyabrda pasayadi, keyin dekabrda bo'ladi, yanvarda oshadi degan. Xuddi shunga o'xshab turib, mana mavsumiy hozir yanvarda paydo bo'ldi, fevralda pikka chiqadi, yuqoriga chiqadi, mart oyidan boshlab turib pastga tushadi. Bu xohlaymizmi, xohlamaymiz bo'ladigan narsa, bu haligi tabiiy tomondan. Endi bu qachongacha? Hozir davom etaman. Qachongacha degan savol bu juda ham qiziq savol. Bu hech qachon tugamaydi. Hech qachon. Lekin bu deganda bundan vahimaga tushmaslik kerak. Chunki tabiiy holatda, tabiiy sharoitdan kelib chiqib paydo bo'layotgan, vujudga kelayotgan shtammlar oldingi asosiga nisbatan aktivligi ko'proq, yuqishi ko'proq, lekin zararsizroq bo'ladi. Bu omikronniki. Omikron boshqasi ham, B mikroni bo'ladimi, keyingisi bo'ladimi, bu juda ham kamdan kam. Nima birinchiga nisbatan, Covid dastlabga nisbatan lekin xavflilik darajasi anchagina past bo'ladi. Bu degan so'z hozirgi omikronda taxminan gripp bilan tenglashtirish mumkin ta'sirini. Lekin juda ham tez holatda mana bu aytaylik gripp quyosh nurida boshqasida halok bo'lib yuqishi kamayadigan bo'lsa, bu koronaviruslarda yuqishi osonroq, tashqi ta'sirlarga chidamliroq bo'lgani uchun, ko'payishi osonroq bo'lgani uchun tezroq tarqalib ketadi. Yana bitta narsa. Esingizda bo'lsa, 2019-yilda O'zbekistonga birinchi marta koronavirus Fransiyadan kelgan bitta vrach ayolimizda aniqlangan. Birinchisi mana shu paytgacha 200 mingdan ortiq ko'payib pandemiya holatiga keldi. Endi bu omikronni u yoqdan to'sasizmi, bu yoqdan to'sasizmi, odam bilan kelishi shart emas. Qushlar bor, ob-havo bor. Mana ob-havo aytaylik, mana Rossiya orqali kelyapti, Qozog'istondan kelyapti, yo nariga shu ob-havo orqali kelganda shu tarqalishda yana bitta yo'li shu qushlar orqali kelyapti. Bu shuning uchun real qarash kerak. Birinchisi eng avvalo nima deydi, qo'rqmasligimiz kerak, vahimaga tushmasligimiz kerak. Lekin ikkinchi tomondan beg'am bo'lib qolmasligimiz kerak. E'tibor bering, Yangi yilda arafasida keyinida biz oldingi hayotga qaytganday bo'ldik, bemalol bozorlarda yurdik, maktablarda bo'ldik, maska taqmay qo'ydik, boshqa qildi. Keyin vaqt paydo bo'lgandan keyin vahima, xo'p, yaxshi.
vaksinatsiya ketyapti. Bizda davlatimizga ming rahmat. Pulda ayagani yo'q, mablag'da ayagani yo'q. Aholini juda ham yaxshi haliga e'tibor beradi. Masalan, dorilar tekinga tarqatilyapti. Aniqlagandan keyin bu tomondan olganda aytaylik hukumatni rahbari hech qachon haliga minnatdor bo'lishimiz kerak. Haliga tanqid qiladigan joyimiz yo'q. Lekin ikkinchi tomonda olaylik. Mana biz oddiy insonmiz-da. Erta bilan ishga boramiz, bola chaqamiz bor va hokazo. Kelib qoldi. Uni ko'rsangiz vahimani Amerikadagi rivojlangan mamlakatda 1 million, Qozog'iston, boshqa aytaylik Rossiya, Germaniya, Fransiya eng rivojlangan davlatlarda shu. Bizga nima deganda vahima keladi-da. Men savolingizni bering endi. Mana qarang, rossiyskisi zo'r deydi. Vaksinani, masalan, amerikanskiy zo'r deydi. Ularning tabobati bizdan kuchli deydi. Nimaga bizda undan ko'ra pastroqda ularda millionlab bo'lib ketdi. Ularning vaksinalari ish bermayaptimi deyman. Siz aytgan savolda eng mag'ziga kelyapmizda. Nima sababdan butunlay juda ham rivojlangan mamlakatlar Amerika Qo'shma Shtatlari, Angliyani oladigan bo'lsak, Germaniyani olsak, Fransiyani olsak, Rossiyani nima sababdan ularda bizda kam holatda. Endi eng qiziq tomonini oladigan bo'lsak, bu meni shaxsiy fikrim. To'g'ri. Shaxsiy fikrimni tushuntirishga harakat qilaman. Bu degan so'z boshqa. Men sizning fikringizni so'rayapman. Meni fikrim shundayki, quloq solib turing. Insoniyat yaratilgandan beri, paydo bo'lgandan beri bunaqangi viruslar, boshqalar, balo oqibatlar doimiy ravishda bo'lib ketgan muhitimizda, atrofimizda. Haligi o'latlar bo'lgan, yo'qsa o'spadida, yo'qsa shol kasalliklari, poliomiyelit va boshqa virusli kasalliklar, yuqumli kasalliklar oladigan bo'lsak, insoniyatda doimo butun shaharlar ham vaqti kelganda qirilib ketgan. Shunaqa holatlar ham bo'lganda, endi tarixda bor narsa. Endi doimiy ravishda insoniyat har qanaqa tirik organizm tashqi ta'sirlarga nisbatan vaqt o'tishi bilan tashqi ta'sirlarga nisbatan kurashish uchun yoki bo'lmasa tashqi ta'sirlarga himoyalanish uchun ichki organizmda biokimik proseslar paydo bo'lgan. Doimiy ravishda evolyutsiya deymiz. Tamaddun doimiy ravishda rivojlanib kelgan. Biz O'rta Osiyo mamlakatlari, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston oladigan bo'lsak, biz qashshoq demaymiz, rivojlanayotgan mamlakatmiz. Aytaylik, Amerikadan, boshqadan aytaylik, nisbatan olganda darajasi pastroqdir, lekin yetarli darajada bu yerdagi olimlarimiz ham, tibbiyot xodimlarimiz ham, boshqalar ham aniq ko'rib turib, aniq kurashda o'rganishdi. Endi bitta tomoni, har doim buni kasallikda har qanaqa kasallik kelishidan uni oldini olishyapti. Oldini olish kerak. Organizmimizda viruslarga, tashqi ta'sirga nisbatan immunitet paydo bo'ldi. Vaksinatsiyani aytdik. Vaksina butun dunyoda tan olingan, boshqa qilingan. 10 ta vaksina qiladimi, 20 ta qiladimi? Mana agarda faqat vaksina bilan shu muammoni hal qilish mumkin bo'lganda, Amerikada hal qilinardi, Germaniyada hal qilinardi, Fransiyada hal qilinardi. Bu degan so'z men vaksinatsiyaga qarshiman degan emasman. Bo'lyapti, juda ham yaxshi bo'lyapti, lekin ikkinchi tomonini ham hisobga olishimiz kerak. Ya'ni faqatgina dorivorlarga qarab, vaksinaga qarab, yo maska taqish boshqaga qarab emas, biz o'zimizni organizmimizni, insoniyatimizni himoya qiladigan tashqi ta'sirdan, faqatgina viruslardan emas, boshqa ta'sirlardan ham himoya qiladigan vositalardan foydalanib, tabiiy vositalardan foydalanib turib, biz doimiy ravishda va shu tashqi ta'sirlar bilan birgalashib kurasha biladigan holatda, xavfsiz holatda yashashni o'rganishimiz kerak. Shuning uchun gapni cho'zib o'tirmaylik. Mana xabaringiz bor, biz 2 yildan beri mana shu yo'nalishda aynan shu viruslarga qarshi profilaktika vositasi yaratildi. Imkoniyat darajasida organizmda immuniteti ko'tarilyapti. Biz shunday qildikki, hozir agar biz tavsiya qilinayotgan mahsulotlarda antivir choyini, askaravirni, antikavirni aytilgan bo'yicha qabul qilgandan keyin u odam xohlasa ham hech qanday virusni yuqtira olmaydi o'ziga. Tushunyapsizmi? Men bugun sizga kelishimdan maqsad ham shuki, endi men bilaman-ku koronavirusga, oldingi viruslarimizga juda ham zo'r zarba berdi. Ayniqsa askaravir, antikavir, antivir choylarimiz har qayerda o'zim guvoh bo'ldim. Boshimdan ham o'tkazdim. Bolalarim bilan, oilam bilan biz sinadik. Tirik guvohman. O'sha
mana bu omikronga ham xuddi shunaqa zarba bera oladimi? Bera oladi, 10 barobar bera oladi. Sababi omikron oldingi viruslar qiziqtirdi. yo'q, eng qizig'i oldingi hozirgi paytgacha bo'lgan Covid'ni shtammlariga nisbatan eng kuchsiz omikron. Bu degan so'z, oldingilarigacha bo'lsa omikronni xuddi grippni tugaygidek bemalol nima qiladi. Bu endi yana bitta askaravirus yoki antivirus bilan omikronni yo'q qilsa bo'ladi. Faqat omikron emas, keyingi keladiganini ham. Hali yana bormi? Ha, hali keladi mana Fransiyadan. Bu doim kelaveradi, haligi bolalari kelaveradi. Nevaralari boshqalar. Shuning uchun bemalol nima qilish kerak? Hozir aytish kerakki, vaksinatsiya davom etaversin, boshqa bo'ladi. Lekin mana biz hozir majbur bo'ldik, bir tomondan to'g'ri bo'ldi. Studentlarni ta'tilini, maktab o'quvchilarining ta'tilini 24-12 kunga sababi mana viruslarda kutilayotgan edi. Yuqoridagi mutaxassislarimiz juda ham yaxshi biladi. Shunga kutilayotganda shunga tayyorgarlik ko'rish. Yukumi. Endi bu bittasi. Endi ikkinchi tomondan qachongacha bunday qilib yuramiz? Bizga odat bo'lish kerak, odat. Hech bo'lmasa baraka topgan bir yilda bir marta mana hozir shu misol askara berdi. Yo antika berdi, yo bitta choyda olib turib oilada ichib qo'yinglar, shu bilan bo'ldi. Bu degan so'z dunyoda ma'lum bo'lgan xohlagan virusini olib kelsin. Yuqmaydi. Bu ilmiy jihatdan asoslangan. Bir hafta oldin biz tayyorlagan virus profilaktikasi vositalari uchun xalqaro patentga zaявка berildi Kanadadan. Bu degan so'z butun dunyoga уже patentlandi bu. Tushunyapsizmi? Bu degani hozirgi paytda butun dunyoda hech yerda bo'lmagan, faqatgina O'zbekistondagina bo'lgan vosita, buni aytsak bo'laveradi, maqtanish emas boshqa. Birinchisi antivir choyi, askaravir, antikavir. Noni antivir bor bu go'daylar uchun, boshqa uchun hozircha ehtiyoj bo'lmagan uchun chiqarmaymiz, lekin bo'ldi. Mana bular to'la haligi isbotlanganda ta'sirlari boshqasi bo'lgandan keyin vaqtni kutib turdikda, natijalar olinib bo'lgandan keyin endi patentladik. Endi patentladik. Bu birinchisi. Ikkinchisi, hozir endi qo'rqmasdan aytishimiz mumkin. Qanday virus bo'lishidan qat'iy nazar, qanaqa holat bo'lishidan qat'iy nazar har bitta odamga, ya'ni yoshlarga ayniqsa ishlaydiganlarga tavsiya qilamiz yoki bo'lmasa oilaviy jihatdan antivir choyi 10 kun oddiy choyda ichib qo'yishsa, bu degan so'z faqatgina virus emasda, bu immunitetini ko'paytiradi. Haligi qon aylanishini yaxshilaydi, haligi davleniyani tushiradi, haligi bosimni tushiradi, qandli diabet bo'ladigan bo'lsa, ularda haligi qand miqdorini kamaytiradi. Bu alohida mavzu. Kompleks holatda hech qachon bitta kasallikka qarshi bitta yo'nalishda qilib bo'lmaydi. Homiladorlarga so'rashyapti. Homiladorlarga men aytdim, haligi antivir choyini bemalol nima qilsa bo'ladi. Antikavir, askaravir berish kerak. Yo'q, askaravir bersa bo'laveradi. Bo'laveradimi? Bo'laveradi. Emizolilargacha. Farqi yo'q. Askaravir ichaveradi. Bo'laveradi. Choy u hali uni ta'sirida aksil ta'sir qiladigan narsani o'zi yo'q. O'zi yo'qda. Bu ichgandan keyin, qonga so'rilgandan keyin mana shu homilaning rivojlanishi uchun ham yoki bo'lmasa go'dak bo'ladigan bo'lsa, emizadigan bo'lsa ham juda ham mikro miqdorda bu haligi viruslar boshqalar qarshi. Shuning uchun demoqchimanki, men haligi ko'pchilik aytadiki, doring bo'yicha maqtaysan dedi. Yo'q, bitta tomoni bor-da. Endi dori agar biz bundan quruq maqtanish boshqa bo'lganda, vaqti kelganda biz aholimizga, yurtimizga yetkazib qo'yishimiz kerak. Birinchidan yetkazib qo'yapmiz. Ikkinchidan Kanadada qilindi bu, Latviyada qilindi. Hozir patent rasmiylashtirildi. Mana endi o'z isboti birinchi haligi sanoat partiyasidan oldin chiqarganimiz 1000 dan ortiq keldimi, to'g'rimi? 1000 dan ortiq odamlar biz manaqa Covidga chalingan edik. Shuni qo'shib, umumiy dorilarni qo'shib keldi. 10 kun bir haftada davolanib ketdik deyapti. Men uning qarindoshim emas, ammamning nevarasi emas, xolamning nimasi emas, umuman ko'rmaganman. Mana shunday odamlar qo'ng'iroq qilishyapti internet orqali. Demak, biz o'zimizni ishimizni qilib bo'ldik. Minglab odamlarga foydasi tegdi. Ayniqsa shu askaravir, antivir, antikavir judayam mana men guvohman. O'tgan yilgi qilgan efirimizdan keyin judayam ko'p yurtdoshlarimiz shu virus masalasidan, virus muammosidan qutulishdi. Minglab, millionlab pul bilan emas, arzimagan pul bilan, bir quti narsa bilan yoki bir paket choy bilan qutulib ketishdi. Bu dahshat, bu zo'r ko'rsatkich do'stlar. Bizani kanalimizga yangi qo'shilgan do'stlarimiz, obunachilarimiz bor. Ular oldingi videolarimizni balki ko'rishmagandi. Qisqacha
o'shani ham tanishtirib o'tyapman shunga. Askaravir kapsula, antivir choy bo'ladi. Antikavir kapsula bo'ladi. Buni qaysi biri kuchli, qaysi biri kuchsizroq? Bu hammasi nima deydi, haligi maqsadli ravishda nima tayyorlangan. Masalan, oilaviy oladigan bo'lsak, 4 kishidan iborat oila bor. Yoki bo'lmasa nafaqa pensiyaga chiqqanlar bor, uyda o'tiradiganlar. Ular bemalol vaqtlari bemalol bo'lgani uchun biz bu antivirni qilamiz. Antivir paket holatida u yerda kechirasiz 7,5 gram bor. Bu juda ham katta miqdor. Nari kapsulada 500 milligram bo'lsa, bu yerda 7,5 gram bor bu choyda. Shuning uchun bemalol choyda damlashadi-da, oilaviy aytaylik bir piyoladan ichib, bir marta agar nima bo'lsa 2 marta, bir marta 2 marta yetadi. Qisqasi 10 kun davomida shu choyni ichadigan bo'lsa, umumiy olganda virusga qarshi immunitet virusga yuqtira olmaydigan darajada yetadi. Lekin bu davom ettirishi bor. Ob-havo o'zgaryapti, boshqa bo'lyapti, shamollash boshqa yana ham bo'ladigan bo'lsa, yana bir pachka olib qo'yadigan bo'lsa, ikkinchi pachka bo'ladigan bo'lsa, bu juda ham qimmat narsa emas. Bu eng asosiysi 11 ta o'simliklar asosida qilingan mahsulot bu. O'simlik moddalari asosida qilingan. Hech qanaqangi ta'siri, aksil ta'siri bo'lmaydi. Agarda yosh bolalar bo'ladigan bo'lsa, suyultiribroq ozgina asal qo'shib beriladi. Bu haqida aytilgan. Instruksiya ham bor. Endi ko'pchiligida oladigan bo'lsak, studentlarimiz bor, yuqori sinf o'quvchilarimiz bor. Juda ham biz yoshlarimiz ko'p mamlakat hisoblanamiz. Shuning uchun ular uchun doimiy ravishda nima deydi, mana bir quti antikavir, askaravir. Erta bilan bitta kapsulani, kechqurun bitta kapsulani ichib bo'ldi. 15 kundan keyin bo'ldi, bir-biri bilan yuraveradi, ishaveradi. Hech xohlasangiz ham yuqtira olmaysiz. Endi ikkinchisi, eng qizig'i mana bu antikavir. Mana o'zining nomi anti-covid, covidga qarshi degani. Bu degan so'z mabodo yuqib qoldi deylik, kasallik kimdadir yuqdi, kasalxonada yoki uy sharoitida davolanyapti. Bu yerga davlatimiz tomonidan bitta paketda dori beriladi. Tekinga yetkazib beriladi bu albatta. Ana shunga qo'shib turib ishlatilganda bizdagi ma'lumotlar bir hafta uzoq bilan 10 kunda umuman haligi covid yo'q bo'lib ketyapti. Men o'ylab topganim yo'q bu narsa. Shuning uchun boshimdan o'tkazganman. Shuning uchun qo'llanishda, lekin buni bemalol antivirdoniga antikavir bemalol ishlasa bo'laveradi, boshqa bo'laveradi. Biz aynan masalan antivir bilan askaravir bu doimiy haligi himoya vosita profilaktika bo'ladigan bo'lsa, bu profilaktikadan tashqari davolash xususiyatiga ega bo'lgan. Vosita ham tayyorlandi, xalqaro patentlandi, O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan ro'yxatdan olindi, sertifikatlandi, maxsus anaqa zavod qurildi, ishlab chiqarildi. Mana davom etyapmiz. Endi yaqin kunlarda, Xudo xohlasa, mana sal nima bo'lgandagi chet eldagi hamkorlarimiz, bizga qo'shma korxona-yu Latviya, Kanada bilan. Mana ular ishlashyapti. Eng qizig'i bizni hozirgi paytda mana bu internetlarda sizlar bilan muhokama qilganimizdan keyin odamlar sekin-sekin eshitib, mana Rossiyadagilar, haligi ishga ketganlar bor, boshqa. Umuman olganda Rossiyadan, Qozog'istondan, Turkiyadan, Erondan, Belorussiyadan qiziqqanlar chiqishdi-da. Men aytdimki, yo'q, biz agar kompaniya bo'lsa, boshqa qilaylik, oldin patent qilib olaylik dedik. Patentga ulgurdik. Endi nariga chetdagi hamkorlarimiz ishlagandan keyin Vyetnamdan, eng qizig'i, bilasizmi qayerdan? Hindistondan. Hamma kuchli dorilar bo'ladi. Mana Hindistondan chiqadi. Chunki Hindistonda shunaqa nima bo'lib turib, bunaqa ta'sir kurkumini Hindistondan olamiz aholiga. Ko'ryapsizmi qanaqa? Ishlab o'ziga yana qaytadi. Yo'q, bu yerda kombinatsiya, bu yerda juda ham katta ilmiy jihatdan o'zgarish bor. Shuning uchun demoqchimanki, shuning uchun mana hozir patentladik. Biz chetga eksport qilishni boshlaymiz. Lekin eng avvalo men juda ham xohlar edim. Shu o'zimizning yurtimiz, O'zbegim. Albatta. O'zimizning odamlarimiz, bolalarimiz, aytaylik, studentlarimiz bor, o'quvchilar bemalol ko'chaga chiqishsin, bemalol o'qishlarini davom ettirsin, bemalol aytaylik, futbolga borsin, konsertga borsin, to'ylarini qilsin. Mana shunga qo'limizdan kelgancha yordam beramiz. Bitta narsani aniq aytamizki, agar biz tavsiya qilayotgan mana bu vositalar, bu biologik oziqa qo'shimchasi, ovqat degan bo'ladi. Qo'llanilishi natijasida hech qanaqa hozirgi paytda ma'lum bo'lgan
hech qanday virus organizmga kira olmaydi, ta'sir qila olmaydi. Agarda kelajakda yana sun'iy ravishda laboratoriyalarda tayyorlanmagan bo'lsa, omikronda farqi tabiiy holatda paydo bo'ldi bu. Tushunyapsizmi? COVID-19 laboratoriyada qilingan biologik qurol bu. Mana bu bolalari bo'lgandan keyin baribir eski holatga qaytadi. Shuning uchun omikronda zararlilik darajasi grippga o'xshagandek gap. Faqatgina bu bilan qarshi kurashishni bilishimiz kerak va vahimaga tushmasligimiz kerak. Bemalol hayotimizni yo'lga qo'yib turib, o'zimizga e'tiborliroq bo'lsak, shuni o'zi bo'ladi. Biz nima deydi, o'zimizni vazifamizni bajarib bo'ldik. Xizmatimizni qilib bo'ldi. Bu tomonni tayyor olib ichsa bo'ldi. Bularga nasib qilganga nima deydi? Doimo xizmatga tayyormiz. Uzoq bo'lsin. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Olimlarning yurtimizda ko'paygani yaxshi baribir. Mana shunaqa ixtirolaringiz bilan mana 3-yilmi bu yil? 3-yildan beri odamlarga manfaatingiz tegyapti. Qancha odam duo qilyapti. Do'stlar, agar shuni olib ko'rmagan bo'lsanglar bir tavsiya qilamiz. Qimmat emas. Mana shu ekrandagi raqamlarga telefon qilsanglar, murojaat qilsanglar, dastlabki xizmatimizda ham bor. Qilib beramiz. Maqsadimiz kasal rivojlanib ketmasin do'stlar. U oldinga o'xshab karantin kuchayib ketib qolmasin. Mana shu arzimagan narsalarni tez olib, shatta bolalarimizga, ota-onalarimizga, yurtdoshlarimizga, yaqinlarimizga beraylik. Shu arzimagan narsani ichib qutulaylik, rivojlanib ketmasin. Dab bo'lsin ilohim. Ilohim sizga umringiz uzoq bo'lsin. Alloh panohida asrasin. Shunaqa zo'r ixtirolar qilib turing. Sizdan yana ham zo'r ixtirolar kutib qolamiz. Men bunga ishonaman. Nimadirlar qilasiz hali yana topasiz. Ilohim Alloh shu kunlarga yetkazsin, joningiz sog' bo'lsin. Sizlar bilan kimyo fanlari doktori Rustam aka Nuriddinov bilan Jamolxon Sayfullayev bo'ldi. Yana ham zo'r hali jonli efirlar qilamiz. Yaxshi kunlarimiz nasib bo'lsin. Yaxshi kunlarda uchrashguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat.